Assalomu alaykum, hurmatli Oilaviy Zon korxonasini подписчиklari, Instagram a'zolari. Mana bugun bizni uyimizni burchatkasini chiroyli qilib Oilaviy Zon korxonasi tomonidan Oybek usta hamda shogirdlari tomonidan chiroyli qilib mana bosib tugallandi. Bizga yoqdi. Bularni ishlari judayam chiroyli, sifatli. Hamma narsasi o'z ichida: засыпка lari, мед-песок, щебень lari, hamma hammasi o'zini ichiga olingan. Sizlar bemalol qilishinglar mumkin. Pastdagi raqamlarga qo'ng'iroq qilishinglar mumkin. Bizga yoqdi. Inshaalloh, sizlar ham shunaqa chiroyli burchatga qilgizmoqchi bo'lsanglar, Oilaviy Zoom korxonasi tomonidan Oybek usta shogirdlari bilan birgalikda chiroyli qilib uylarga qilib ketadi. Mana bugun tugallashdi. Ustalarimizga rahmat, qo'llari dard ko'rmasin. Mana judayam chiroyli qilib tugallandi. Rahmat ustalarimizga, katta rahmat chiroyli va sifatli ishlar uchun.